Markaziy Osiyo xalqlarining turmush darajasini yaxshilash borasida katta Farg'ona kanalining tarixi barchamiz uchun qiziqarli va hayratlanarlidir. Sababi ushbu kanal asosan qo'l kuchi bilan tuproq qazib o'z nihoyasiga yetkazilgan. Ammo aytmoqchi bo'lgan asosiy gapimiz kanal haqidagi ma'lumotlar emas. Yillar davomida katta Farg'ona kanali insonlarga faqat yaxshilik uchun xizmat qilgan, lekin bir insonning arzimagan sabablarga ko'ra suvga sakrab o'z joniga qasd qilishi kishini taassufga soladi. 2,5 oy davomida qidirilgan o'smir yigit topilgani haqida muxbirimiz xabar bermoqda. Tanibsizmi? Xudo sabr bersin. Ilohim rahmat aka. Bez ketmadi ham, shunisiga ham rahmat. Rahmat sizlarga. Ota, bolasi o'lmasin hech bir bandani. Bundan 73 kun oldin Katta Farg'ona kanaliga cho'kib ketib bedarak yo'qolgan, voyaga yetmagan Abdulazizning otasining bugungi holati hech kimni boshiga tushmasin. 2020 yilning dekabr oyi yakunida sodir bo'lgan bu fojia ommaviy axborot vositalari orqali yoritildi va keng jamoatchilik muhokamasida bo'ldi. Agar sizlar ham sportga tushunadigan bo'lsangiz, marhamat, birinchi kommentariyada silka bor, kirib, stavka qilib, sportdan normal soqqa qilib olsangiz bo'ladi. Omadingizni bersin. Mazkur holat bo'yicha mana oradan 73 kun o'tgandan keyin, ya'ni bugun 2021 yil 5-mart kuni Katta Farg'ona kanalidan Abdulazizning murdasi topilganligi bo'yicha xabar oldik. Ya'ni voqea joydan, ya'ni Katta Farg'ona kanaliga tushib ketgan joydan 3 kilometrdan so'ng Toshloq tumani Besiran qishlog'ini hududida o'tgan Katta Farg'ona kanalidan murdasi aniqlandi. Ushbu murda Abdurasul Abdurazizni dedasi tomonidan, ya'ni Abdug'an aka tomonidan tanib olindi va yaqinlari tomonidan tanib olindi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi boshqarmasi xodimlari, tuman prokuraturasi xodimlari, ichki ishlar xodimlari va boshqa mutasaddi xodimlar bilan hozirgi kunda surishtiruv olib borilyapti. 17 yoshli o'smir yoshlikning sho'xligi yoki jahlni jilovlay olmaslik oqibatida arzimas sabab bilan Katta Farg'ona kanaliga o'zini tashlagandi. Qishning injiqliklari avji pallaga chiqqan paytlar sodir etilgan voqelik fojiali yakun topmoqda. Iloji yo'q baribir, lekin faqat shu Xudodan so'raymiz, qaytib bunaqa ishlab bo'lmasin. Ehtiyot bo'lsin, ota-onalar misol. Endi xullas, ehtiyot bo'lsin. Farg'ona viloyatining Yozyovon tumanida sodir etilgan mazkur holat nafaqat bir oila, balki jamiyatning muammosi. Farzandlar tarbiyasiga mas'ullik mahalla, oila va ta'lim muassasasi hamkorligida yo'l qo'yilgan xato ortida ko'rib turganingizdek, navqiron bir yigit boy berilmoqda. Bu kun Maftuna Mamasidikova, Nodir Nortojiyev, Farg'ona.